Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining UzEx Xabarlari teledasturi UzReport TV telekanali efirida. Bugungi dasturimizda O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasi faoliyatining 2020 yilning 1.5 yillik yakunlari hamda birjaning qora metall bozorida shakllangan holatlar bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Dasturimiz avvalda esa an'anaviy tarzda o'tgan haftaning asosiy ko'rsatkichlari va ayrim tovar pozitsiyalari bo'yicha shakllangan narxlar dinamikalari bilan tanishib olishingiz mumkin. Birjani o'tgan haftada shakllangan asosiy ko'rsatkichlari edi. Endi bevosita birjani yarim yillik yakunlariga to'xtalib o'tamiz. Joriy yilning yanvar-iyun oyida birjada tuzilgan bitimlarning umumiy hajmi 25.4 trillion so'mni tashkil etdi. Bu o'tgan yilning mos davr bilan solishtirganda 22% ko'p demakdir. Tuzilgan bitimlarga batafsilroq to'xtalib o'tamiz. Har oyda tuzilgan bitimlarning o'rtacha qiymati 4.2 trillion so'mni tashkil etdi. Xususan yanvar oyida ushbu ko'rsatkich 3.6 trillion so'mni tashkil etgan bo'lsa, keyinchalik ko'tarilish holatlari kuzatilmoqda va iyun oyiga kelib maksimal darajaga chiqib oldi, ya'ni tuzilgan bitimlarning umumiy hajmi 5 trillion so'mdan yuqoriroq bo'ldi. Aynan mana shu birjada tuzilgan bitimlarni birjaning savdo tizimlari kesimidagi holatga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, quyidagicha holatni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda albatta an'anaviy tarzda eng yirik bitimlar birjaning asosiy savdo platformasi, ya'ni birja savdolariga to'g'ri kelmoqda. Ya'ni joriy yilning 6 oylik yakunlariga ko'ra uning ulushi 88% ni tashkil etdi. Keyingi o'rinda turgan davlat xaridlarining ulushlari 6% dan yuqoriroq hamda ko'rgazma yarmarka savdolariga to'xtaladigan bo'lsak, uning ulushi 5.4% ni tashkil etmoqda. Ko'rgazma yarmarka savdolari tizimida tuzilgan bitimlarning umumiy hajmi 1.3 trillion so'mni tashkil etdi, ya'ni o'tgan yilga nisbatan o'sish 2 marotabani tashkil etmoqda. Bu o'z navbatida joriy yilda tadbirkorlarimizni birjaning elektron tijorat sohasiga bo'lgan qiziqish keskin oshganligidan dalolat beradi. Avtoraqamlangan onlayn auksioniga e'tibor beradigan bo'lsak, uning ulushi an'anaviy tarzda minimal darajada, ya'ni 1% dan kamroq ekanligini ko'rishimiz mumkin. Endi tadbirkorlik faoliyatiga batafsilroq to'xtalib o'tamiz, ya'ni joriy yilning 6 oylik yakunlariga ko'ra tadbirkorlik subyektlarining ishtiroki bilan tuzilgan bitimlarning umumiy hajmi ko'rib chiqilayotgan davrda 9.6 trillion so'mni tashkil etdi. Shu jumladan sotuv hajmlari 3.1 trillion so'mni tashkil etgan bo'lsa, ularning ishtiroki bilan mahsulotlarni sotib olish darajasi 6.5 trillion so'mni tashkil etdi.
Endi bevosita birjaning asosiy savdo platformasi, ya'ni birja savdolariga batafsilroq to'xtalib o'tamiz. Ya'ni tovarlar kesimidagi holatga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda nisbatan teng taqsimot shakllanganligini ko'rishimiz mumkin. Birinchi o'rinda energiya manbalari turmoqda. Ular qatoriga neft mahsulotlari, suyultirilgan gaz hamda ko'mir mahsulotlari kiradi va ularning umumiy ulushi 17% ni tashkil etgan. O'tgan yil birinchi yetakchilikni egallab kelgan paxta mahsulotining ulushi joriy yilda 13% ni tashkil etmoqda. Qurilish mollari hamda mineral o'g'itlarning ulushlari o'zaro teng, ya'ni 11% atrofida qayd etilmoqda. Tuzilgan bitimlarning 10% oziq-ovqat mahsulotlari hamda 8% chorva uchun yemlarga to'g'ri keldi. Eksport yo'nalishida erishilgan natijalarga to'xtalib o'tamiz. Joriy yilning yanvar-iyun oyida birja orqali amalga oshirilgan eksportning umumiy hajmi 47.6 million AQSh dollarini tashkil etmoqda. Shu jumladan sotilgan tovarlarga to'xtaladigan bo'lsak, bozorning 39% polietilen mahsulotiga to'g'ri kelmoqda. Ikkinchi o'rinda turgan o'simlik yog'ining ulushi 20% atrofida qayd etildi. Paxta tolasining ulushi 12% atrofida qayd etildi. Xuddi shunday ko'rsatkich neft mahsulotlari bo'yicha qayd etilmoqda. Shuningdek, eksport bitimlarining 10% polipropilen mahsulotlariga to'g'ri keldi. Va yakun daftar raqamlari onlayn auksioniga ham to'xtalib o'tamiz. Ko'rib chiqilayotgan davrda, ya'ni joriy yilning 6 oylik yakunlariga ko'ra birja orqali 24800 dan ziyod daftar raqamlar sotildi va ularning umumiy hajmi, demak, 98.6 milliard so'mni tashkil etmoqda. Bu esa o'tgan yilga nisbatan 36% ga ko'p demakdir. Endilikda dasturimizning navbatdagi qismiga o'tamiz, ya'ni joriy yilning yanvar-iyul oyida birjaning qora metall bozorida shakllangan holatlarni ko'rib chiqamiz. Ushbu davrda qora metall mahsulotlarining sotish hajmi 230 ming tonnadan oshdi va bu o'tgan yilning mos davri bilan solishtirganda 30% ga ko'p demakdir. O'rtacha oylik sotuv hajmlari 31 ming tonnani tashkil etdi va eng yuqori ko'rsatkichlar ko'rinib turibdiki, bu yerda may hamda iyun oylarida qayd etilmoqda. Ushbu davrlarda o'rtacha 43 hamda 44 ming tonna qora metall mahsulotlari birja orqali sotilgan. Aynan sotilgan mahsulotlarga batafsilroq to'xtaladigan bo'lsak, quyidagicha taqsimotni ko'rishimiz mumkin. Umuman olganda bu yerda katta o'zgarish sodir bo'lmagan, mutlaq yetakchilik armatura mahsulotida saqlanmoqda va shu bilan bir qatorda uning ulushi yanada ko'tarilgan, o'tgan yilga nisbatan 2% ko'tarilib, 75% ni tashkil etmoqda. Ikkinchi o'rinda turgan burchak mahsulotining ulushi esa aksincha o'tgan yilga nisbatan 17% dan 15% gacha qisqarmoqda. Biroq bu qisqarish uning hajmining kamayganligi bilan emas, balki boshqa mahsulotlarning ulushlarini ko'tarilganligi bilan bog'liqdir. Uchinchi o'rinda turgan doiraning ulushi 3% atrofida qayd etilgan, boshqa mahsulotlarning ulushlari 2% dan kamroqdir. Endi bevosita aynan mana shu yetakchilik qilib kelgan mahsulotlarning o'rtacha narxlariga ham to'xtalib o'tamiz. Dastlab armaturaning barcha markalari bo'yicha shakllangan narxlarga e'tibor beradigan bo'lsak, quyidagicha holatni ko'rishimiz mumkin. Dastlab yanvar-fevral oylarida o'sish holatlari kuzatilmoqda. O'rtacha narxlar mahsulotning 1 tonnasi uchun 5 million so'mdan deyarli 5,5 million so'm miqdorigacha ko'tarilganligini ko'rishimiz mumkin. Keyinchalik savdoga qo'yilayotgan hajmlar yuqori darajada bo'lganligi sababli bozorda narxlarning pasayish tendensiyalari kuzatilmoqda. Narxlar keyinchalik 5 million 200 ming so'm, 5 million hamda iyun oyiga kelib 4 million 800 ming so'm miqdorigacha, ya'ni minimal darajaga tushib ketganligini ko'rishimiz mumkin. Narxlarning pasayish darajasi ushbu davrda 11% ni tashkil etdi. Iyul oyiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda nisbatan ko'tarilish kuzatilmoqda va so'nggi kotirovka 4 million 900 ming so'mni tashkil etdi. Xuddi shunga o'xshash holatlar jahon bozorlarida ham kuzatilmoqda. Demak, Shanghai futures birjasiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda yilning boshidan beri narxlarning pasayish tendensiyasi shakllanganligini ko'rishimiz mumkin. Yanvar oyida mahsulotning 1 tonnasi 436 AQSh dollarini tashkil etgan bo'lsa, keyinchalik 415 va ko'rinib turibdiki, may oyiga kelib minimal darajaga tushib ketgan, ya'ni 398 AQSh dollarini tashkil etmoqda. Bu yerda narxlarning pasayish darajasi 8.5% ni tashkil etdi. Narxlarning pasayishi dunyoda koronavirus pandemiyasi ta'siri ostida mahsulotga bo'lgan talabning pasayganligi bilan bog'liqdir. Biroq keyingi oylarga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda o'zgarish kuzatilmoqda, ya'ni xususan Xitoyda infratuzilmaga ajratilgan mablag'larning keskin ko'tarilishi hamda qurilish segmentining tiklanishi natijasida mahsulotga bo'lgan talab, ya'ni armaturaga bo'lgan talab oshdi. Natijada iyul oyida 420 AQSh dollarini tashkil etdi. Ichki bozorga qaytamiz, ya'ni birjaning qora metall bozorida ikkinchi o'rinni egallab kelgan burchak bo'yicha shakllangan narxlarga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda ham yilning boshida dastlab o'sish holatini kuzatishimiz mumkin. O'rtacha narxlar mahsulotning 1 tonnasi uchun 5,5 million so'mdan 5 million 600 ming so'm miqdorigacha ko'tarilmoqda. Keyinchalik bu yerda ham taklif darajasi yuqori bo'lganligi sababli narxlar pasayishni namoyon etib kelgan va ko'rinib turibdiki, iyun-iyul oyida deyarli bir xil narx, ya'ni 4 million 900 ming so'm miqdorida qayd etilmoqda. Narxlarning pasayish darajasi bu yerda ham
11% tashkil etdi. Shu o'rinda burchak mahsulotlarining sotish hajmi o'tgan yilga nisbatan 20% oshganligini ham alohida ta'kidlab o'tishimiz maqsadga muvofiqdir. Va dasturimiz yakunida qora metall mahsulotlarini hududlarda sotib olish darajalariga to'xtalib o'tamiz, ya'ni bozorga talab nuqtai nazaridan yondashamiz. Ushbu yo'nalishda esa katta o'zgarish sodir bo'lmagan. Eng yirik bitimlar an'anaviy tarzda Toshkent shahri va Toshkent viloyatiga to'g'ri kelmoqda. 6 oylik yakunlarga ko'ra ushbu hududning ulushi 43% tashkil etganligini ko'rishimiz mumkin. Navbatdagi o'rinda turgan Navoiy viloyati hamda Samarqand viloyatlarining urushlari bir-biriga yaqin, ya'ni 8% atrofida qayd etilmoqda. Boshqa hududlarning urushlari nisbatan kamroq, ya'ni 1 hamda 6% diapazonda saqlanmoqda. Bozordagi o'zgarishlarni keyingi savdo natijalari ko'rsatib beradi. Bu yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Birja kotirovkalarini UzReport TV telekanali orqali kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.